Assalomu alaykum, yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Mana Moskvada yurgan akamiz bizni YouTube'dan kuzatib, man va nihoyat mana kvadrosiklimizdan xarid qilishdi. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda ishlatsin. Xo'p. Bu salomat bo'ling, yaxshi kunlarda ishlating. Xo'p, maza qilib mining. Bosing bu. Mana o'sha akamiz YouTube'dagi bizni подписчик imiz bo'ladi. Rossiyada turib kuzatib turib niyat qilgan ekanlar, mana keldi oxiri xarid qildilar. Aka, Mayli. Salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xolajon, salomat bo'ling. Aka, sog' bo'linglar. Xo'p. Давай, sog' bo'ling. Bo'pti. Akalar, kelaverasizlar. Xo'p, bizda aksiyalarimizda boshlangan pol kabinali kvadrotsikllarimiz 45 million so'm. 5 kabina qilib olishadigan bo'ladigan bo'lsa, 43 million so'm aksiya narxida xarid qilishingiz mumkin. Akalar, kelaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bundan tashqari akkumulyatorli murabbiylarimiz ham bor. 11.05 mini traktorlarimizdan ham kam qoldi, sanoqli akalar, shoshilamiz. Tugab qolgandan keyin yangi keyingi partiyani kutishingizga to'g'ri kelib qoladi. Narxlar 30 million so'mdan akalar, bonusiga mana shunaqa kabina, pol kabinani qo'shib beramiz. Komplektida frezasi va 2 kors plugi bo'ladi. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nima deyapti?